Assalomu alaykum. Mamlakatimiz yoshlarining sifatli ta'lim olishi, o'z bilim va salohiyatini namoyon etishida ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi tizimida faoliyat yuritayotgan ta'lim maskanlarining ahamiyati beqiyos. Xususan, prezident ijod va tayanch ixtisoslashtirilgan maktab bitiruvchilari yuqori natijalarni qo'lga kiritib, dunyoning nufuzli universitetlarida tahsil olishmoqda. Dasturimiz orqali ushbu ta'lim maskanlariga 2023-2024 o'quv yili uchun qabul jarayonlari xususida so'z yuritamiz. Agentligimiz tizimida prezident ijod ixtisoslashtirilgan hamda tayanch ixtisoslashtirilgan maktablar faoliyat ko'rsatadi. 2019-yilda Muhammad al-Xorazmiy nomidagi axborot texnologiyalariga ixtisoslashtirilgan maktab tashkil etildi. Undan so'ng Abu Ali ibn Sino kimyo biologiya fanlariga ixtisoslashtirilgan va Mirzo Ulug'bek nomidagi fizika astronomiya fanlariga ixtisoslashtirilgan maktablar tashkil etildi. Bugungi kunda ushbu maktablarimiz o'tgan yili tashkil etilgan 166 ta ixtisoslashtirilgan maktablarimizga tayanch vazifasini bajarmoqda. 14 ta prezident maktabimiz ham faoliyat ko'rsatmoqda. Bu prezident tayanch ixtisoslashtirilgan hamda ixtisoslashtirilgan maktab va maktab-internatlarimiz asosan STEM fanlariga ixtisoslashtirilgan, ya'ni kimyo, biologiya, matematika, fizika, informatika hamda shu bilan birgalikda ingliz tili ham chuqur o'qitiladi. Respublikamiz bo'yicha 9 ta hududimizda ijod maktablarimiz faoliyat ko'rsatmoqda. Ijod maktablarimiz asosan ona tili adabiyot fanlariga ixtisoslashtirilgan maktablar hisoblanadi. Mana o'tgan yil 166 ta ixtisoslashtirilgan maktab va maktab-internatlar tashkil etilgan bo'lsa, bu yil 13 ta hududimizda yangi ixtisoslashtirilgan maktablar tashkil etilyapti hamda internatlar tashkil etilyapti. Agentlik tizimimizdagi barcha yo'nalishdagi prezident maktabi bo'ladimi, ijod maktabi, ixtisoslashtirilgan tayanch barchasi o'qish mutlaqo bepul. Internatlarimizda mana prezident maktablarimizda to'liq o'sha bepul to'garaklar, bepul kiyim-kechak, bepul oziq-ovqat, hammasi bepul bo'ladi. Shuningdek, ixtisoslashtirilgan maktab internatlarimizda ham xuddi shunday ovqatlanish, o'qish, to'garaklar, majburiy to'garaklar hammasi mutlaqo bepul. Agentlik tomonidan har yili qabul jarayonlarini osonlashtirish, o'qishga talabgorlar uchun imkoniyatlarni kengaytirish maqsadida yangiliklar joriy etib borilmoqda. Bu yil ham hujjat topshiruvchilarga bir qancha qulayliklar yaratildi. Prezident maktablarida anketa, ya'ni o'quvchi to'g'risidagi ma'lumotnoma, o'quvchini fotosi 3×4 hajmdagi aynan shu talab etilardi. Bu yil oxirgi 2 oy davomida tushirilgan foto deb qo'ydik. Umuman hajmni olib tashladik bu joydan. Agentligimiz talabini tasdiqlaydigan ofertani tasdiqlagandan so'ng o'ziga tegishli bo'lgan ma'lumotnomani taqdim etish kerak edi. Bu ham ortiqcha bir qog'ozbozlik edi. Shuning uchun bu yil prezident maktabidan aynan mana shu o'quvchiga tegishli bo'lgan ma'lumotnomani olib tashladik va shu bilan birgalikda har bir hududimizda o'quvchilarning hujjatlarini onlayn qabul qiladigan ishchi guruhlar, operatorlar tashkil etilgan. Bu yil operatorlar o'zlari ota-onalar tomonidan taqdim etilgan hujjatlarda qandaydir bir holatda kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, operatorda o'zi ota-ona bilan bog'lanib, uni ortiqcha ovoragarchilikka yo'l qo'ymasligi uchun o'zlari o'tirgan joyida ota-ona bilan maslahatlashgan holda uni kamchiligini to'g'rilab, hujjatlarini qabul qildi. Maktabgacha va maktab ta'lim vazirligini maxsus platformasidan o'quvchilar to'g'risidagi ma'lumotni oldik va tayanch ixtisoslashtirilgan hamda ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internatlarimizda baholar tabelini o'sha kundalik.com maxsus saytdan ko'chirib olgan holatda ham hujjatlar platformamizga topshirib keldi. Mana shu jarayonda ham
ota-onalarga juda ham qulaylik vujudga keldi va ota-onalar bilan suhbat jarayonida ular juda ham bir rozi ekanligini bildirishdi bundan. Prezident hamda ijod maktablarimizning hujjatlar qabuli yakunlandi. Ixtisoslashtirilgan maktablarimizni 10-iyulga qadar hujjatlar qabulini uzaytirdik va bugun kunda aynan ixtisoslashtirilgan maktablarimiz, tayanch ixtisoslashtirilgan maktablarimizni tegishli sinflarga hujjatlar qabuli davom etmoqda. Prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarga qabul jarayoni bo'yicha savollarga 12.06 qisqa raqamlari orqali javob olishingiz mumkin. Biz ayni paytda ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi qoshida tashkil etilgan ana shunday markazlardan biridamiz. Alo, assalomu alaykum, nima eshitaman? Rahmat. Xo'p, qayerga topshirgansiz? İxtisoslashtirilgan maktablarning imtihoni hozircha 17-22 iyul kunlariga rejalashtirilgan. Siz ID raqamingiz bilan shaxsiy kabinetingizga kirib kuzatib tursangiz bo'ladi yoki ijtimoiy tarmoqlarimiz orqali ham kuzatib tursangiz bo'ladi. Xo'p, mayli, omadingiz bo'lsin. Kol markaz faoliyatini 30 maydan boshlagan, ya'ni qabuldan 10 kun avval ish boshlangan. İş vaqti soat 8'dan kechki 8'gacha davom etadi. Bu kol markazlari butun respublika miqyosida tashkil etilgan, ya'ni har bir viloyatning markazlarida, prezident maktablarida ham qabul jarayonlari uchun alohida operatorlar faoliyat yuritishyapti, ham kol markazlar tashkil etilgan. O'sha viloyat miqyosidagi tushayotgan murojaatlarga javob berish uchun. Bu yilgi qabul jarayonida shunaqa imkoniyat berildi. Prezident maktabiga hujjat topshirgan o'quvchi, hujjat topshirish jarayonida bitta qo'shimcha ixtisoslashtirilgan maktabni zaxira, ya'ni alternativ maktab sifatida tanlaydi. Bu degani, prezident maktabini birinchi bosqichidan o'tib, ikkinchi bosqichidan o'ta olmasa, tanlagan alternativ maktabiga yetarlicha balni yig'sa, ya'ni kvotaga ilinsa, imtihondan olgan ball bo'yicha u maktabda o'qiy oladi. Va uchinchisiga, ya'ni Al-Xorazmiy maktabiga alohida hujjat topshirish imkoniyati mavjud. Bizning kol markaz operatorlari barchasi oliy ma'lumotli va shu maktabimizda faoliyat yuritadigan xodimlar hisoblanishadi. Bu yildan yangi imkoniyat ochilgan. Ixtisos maktablarida, prezident maktablarida bo'sh o'rinlarni to'ldirish uchun ham alohida kvotalar ajratilgan. Ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi Yangi O'zbekiston universiteti bugungi kunda jahonning nufuzli universitetlari bilan bemalol bellasha oladi. Joriy yilda ushbu universitet tomonidan 6 yangi yo'nalish tashkil etish ko'zda tutilgan. Asosan muhandislik ta'lim yo'nalishi bilan boshlagan bo'lsak, o'zimiz faoliyatimizda hozirda iqtisodiyot va ma'lumotlar tahlili, pedagogika, amaliy matematika, kiberxavfsizlik, sun'iy intellekt va robototexnika ta'lim yo'nalishlarini ham ochmoqdamiz va bunga hozir qabullar ketmoqda. Masalan, avvalgi yilda ochilgan ta'lim yo'nalishlarimiz esa bu asosan bugungi kundagi iqtisodiyotimiz uchun muhim kadrlarni tayyorlab beradigan kimyo va materialshunoslik muhandisligi, mexanika muhandisliklari, dasturiy ta'minot muhandisliklariga ham qabullar amalga oshirilmoqda.
Qabul jarayonini biz yanvar oyidan boshladik va qabul jarayonlari 3 ta imtihondan iborat. 3 marta imtihon topshirsa bo'ladi bo'ldi. Birinchi imtihonimiz fevral oyida bo'lib o'tgandi. İkinci imtihanımız may ayda bolu o'tgandi. Yani üçüncü imtihanımız 5 avgust kuni bolu o'tadi. İmtihanlarımız barchasi offline. Talabgorlarga yanada yaqinroq bo'lish uchun, yanada qulaylik yaratish uchun imtihanlarımızni barcha tumanlarda, barcha viloyat markazlarida tashkillashtirganmiz. 14 ta prezident maktablarida imtihanlarni tashkillashtirganmiz. 20 mayda 5 avgust bolu o'tadigan imtihanımız ham 14 ta viloyat markazlarida bo'lib o'tadi. Bir vaqtning o'zida. Masalan, talabgor keldi, martda imtihon topshirdi. Muvaffaqiyatsiz bo'ldi, chunki hayajonlandi. Bilimi bor, lekin hayajonlandi. Yoki boshqa masala bo'ldi. Imkoniyatdan foydalanib, xuddi mana shunaqa imtihonni kelib mayda ham topshirishi mumkin. Qaysi natijasi kattaroq chiqsa, o'sha natijasini universitetga qabul qilamiz. Imtihon natijalari 10 ish kun davomida veb saytimiz orqali va boshqa ijtimoiy tarmoqlarimiz orqali e'lon qilinadi. Universitetimiz tizimiga kirib, shaxsiy kabinetiga kirib, o'z natijalarini ko'rish mumkin. Qaysi fandan qanaqa natija olgan, agar universitetga qabul qilishga tavsiya etilgan bo'lsa, ofertani yuklab olib, universitet bilan bog'lanishlari mumkin bo'ladi. Bizni universitetimizga kirish uchun xalqaro sertifikatlar ham tan olingan. Ya'ni bu sertifikatlar Buyuk Britaniyaning A-level sertifikatlari yoki Amerika Qo'shma Shtatlarining SAT xalqaro sertifikatlari ham inobatga olinadi. Misol uchun A-leveldan biz bilamiz, kimyo, fizika, matematika yo'nalishlari bo'yicha sertifikat olish mumkin bo'lsa, SAT-dan matematika va mantiqiy fikrlash yo'nalishlaridan sertifikatlar tan olinadi. Sertifikatning bahosidan kelib chiqib, ya'ni ularga saralash imtihonidan o'tish ballari beriladi. Agar ular kamroq bo'ladigan bo'lsa, u sertifikatining ballari o'zini talabgor imtihonda ham sinab ko'rib, o'sha o'zini ballini oshirish imkoniga ham ega bo'ladi. Bu tajriba to'liq xalqaro ta'lim tizimidagi tajribadan kelib chiqib, bizani asosiy hamkorlarimiz Massachusetts texnologiya instituti, München texnika universitetlari tajribasidan kelib chiqib, aynan shu o'quv yili uchun tatbiq etganmiz. Talabalarda yana ham ko'proq, kengroq imkoniyatlarni ochadi. Universitetda tashkil etilgan yangi yo'nalishlar mamlakatimiz ravnaqi uchun eng dolzarb hisoblangan sohalarni qamrab olgan. Maqsad esa jahon standartlariga mos malakali mutaxassislarni tayyorlashdan iborat. Bugungi kunda bilasiz, O'zbekistonda sanoat revolyutsiyasi ketmoqda. Sanoat revolyutsiyasi deganda bu sanoat korxonalari, ishlab chiqarish korxonalari. U korxonalar uchun esa muhandislar kerak. Nafaqat u sanoat borasidagi muhandis, balki o'sha ishlab chiqarish jarayonlarini raqamlashtirish yoki ishlab chiqarish jarayonlarini qisqartirish orqali mahsulotning tannarxini pasaytirish kabi vazifalar bor biznes oldida va albatta bu uchun kuchli mutaxassislar kerak. Bir muhandisni dunyo miqyosidagi mutaxassis sifatida tarbiyalash uchun albatta unga laboratoriya qurollari, laboratoriya reagentlar va boshqa qimmatbaho jihozlar kerak bo'ladi. Biz aynan shu qiyin yo'ldan bordik va shu borada mutaxassislarni tayyorlashga ahd qildik va o'quv dasturlarimiz ham 50% amaliyot mashg'ulotlariga asoslangan hisoblanadi. Bu albatta universitet uchun, oliy ta'lim muassasasi uchun juda serxarajat bo'ladi, lekin oson bo'lmasa ham bu yo'ldan yurdik. Yangi O'zbekiston universitetida bu yildan boshlab 10 ta yo'nalishga hujjat topshirsa bo'ladi. O'shalarning 3 tasi bu muhandislik maktabi yo'nalishlari hisoblanadi. Bu o'sha Electrical and Computer Engineering, Chemical and Materials Engineering va Mechanical Engineering. Ushbu fakultetlarda yo'nalishiga qarab talabgorlar matematika va kimyo yoki matematika va fizika fanlardan imtihon topshirishlari kerak bo'ladi. Raqamli texnologiyalar fakultetimiz bor, maktabimiz bor. Bu School of Computing deyiladi. School of Computingda ham bu yildan boshlab 3 ta yo'nalish bo'yicha biz hujjatlarni qabul qilamiz. Bu o'sha Software Engineering, dasturiy ta'minot, bu Artificial Intelligence, bu Sun'iy intellekt va bu Cyber Security, kiber xavfsizlik. Ushbu yo'nalishlarga topshirmoqchi bo'lgan talabgorlar matematika va fizika fanlarida imtihon topshirishlari kerak bo'ladi. Yana aytib o'taman, imtihonda offline ravishda 5 avgust kuni bo'lib o'tadi.
Undan tashqari yangi maktab ochilgan, bu ijtimoiy va tabiiy fanlar maktabi. Ushbu maktabda bizda amaliy matematika, ekonomika, pedagogika yo'nalishlarimiz bor. Ushbu yo'nalishdagi topshirmoqchi bo'lgan talabgorlar faqat bitta imtihon, matematikani topshirishlari kerak bo'ladi va oxirgi yo'nalishimiz bu boshqaruv fakultetida industrial management, sanoat boshqaruvi yo'nalishiga ham matematika fanidan imtihon topshirishlari kerak bo'ladi. Hamma saralash imtihonlari barchasi ingliz tilida to'liq amalga oshiriladi. Savollari ham o'sha o'zimizning maktab dasturimizdan kelib chiqqan holda ingliz tilida xorijli Buyuk Britaniyalik hamkorlarimiz bilan birgalikda tuzib chiqiladi. Savollar bo'yicha alohida handbooklar, ya'ni alohida kitoblar chiqarilgan, ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimizda hammasiga joylangan. O'sha savollardan olib tayyorlanish kerak bo'ladi. Bu savollarda talabalarni bizga kerakli bo'ladigan ko'nikmalarni aniqlab olish hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan bizda maktab programmasiga asoslangan savolnomalar ishlab chiqilib, handbooklar qo'yilgan, o'shandan olib tayyorgarligini ko'rish mumkin. Namuna savollar ham hammasi berilgan. Bola ko'proq o'sha matematika, mantiqiy fikrlash yoki fizika, tabiiy fanlar, kimyo fanlarini o'zlashtirgan bo'lish kerak. Asosan e'tiborni mantiqiy fikrlash, matematika va tabiiy fanlarga qaratamiz. Sifatli ta'lim haqida so'z yuritganda fikrimiz bevosita pedagog kadrlarning mahoratiga borib taqaladi. Yangi O'zbekiston universitetida pedagogika ta'lim yo'nalishi tashkil etilmoqda. Good morning again from the stats. Okay. So, I'm just going to give some guidelines how to prepare for your presentation. Bugun kunda bilamiz, prezident maktablarida yoki boshqa yangidan ochilgan ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari tizimidagi maktablarda asosan STEM fanlari yoki ingliz tili fanlarida asosan shu xorijdan yuqori salohiyatli o'qituvchilarni jalb qildik. Bu pedagoglarni o'zimizni yosh, salohiyatli o'qituvchilar bilan qamrab olishni reja qilganmiz. Birinchi navbatda biz juda yuqori salohiyatli pedagogika borasida mutaxassislar, professor o'qituvchilarni jalb qilamiz, bularni ta'lim olishini ta'minlaymiz. Undan tashqari talabalar, bu yo'nalishdagi talabalar bevosita prezident maktabidagi xorijiy o'qituvchi pedagoglarga biriktirilib, amaliyotni ham o'tadi. Va o'sha 5 yillik perspektivada bu bizni bitiruvchilarimiz prezident maktablaridagi xorijiy o'qituvchilar o'rnini bosa oladigan mutaxassis bo'lib chiqadi. Bugungi kunda abituriyentlarni eng qiziqtirgan mavzulardan biri ta'lim grantlari mavzusi sanaladi. Zero ta'lim grantlari talabani rag'batlantiruvchi hamda ilmga nisbatan ishtiyoqini oshiruvchi omillardan biri. Bizning universitet tomonidan ham va ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi tomonidan, davlat tomonidan juda ko'p grantlar taqdim etiladi. Prezident ta'lim muassasalarida, prezident maktablaridan yoki ixtisoslashtirilgan maktablardan kelgan bolalar 4 yillik grantga ega bo'lishlari mumkin. Undan tashqari, ijtimoiy himoya yagona reyestriga kiritilgan oila farzandlari ham 4 yillik grantga ega bo'lishlari mumkin, lekin ular ham imtihondan o'tishlari kerak. Undan tashqari, o'sha 4 yillik, 1 yillik grantlarga berilgandan tashqari, talabalarda imtihon natijalaridan kelib chiqib va o'qishlaridan kelib chiqib tabaqalashtirilgan grantlarimiz ham mavjud. Eng zo'r 10% talabalar 1 yilga 100%lik grant taqdim qilinadi. Keyingi eng zo'r 10% talabalarga 70%lik grant taqdim qilinadi. Keyingi eng zo'r 15% talabalarga 50%lik grantlar taqdim qilinadi. Bular 1 yillik grantlar bo'lib, har yili talabalarning o'qishidan kelib chiqib, qaytadan taqsimlanadi. Deylik, masalan, talabalar 1 yilda kontraktga tushgan bo'lsa, yaxshi o'qib, o'sha 10%likka kirsalar, keyingi yil byudjetga chiqishlari mumkin va teskarisi ham bo'lib qolishi mumkin. Odatda nufuzli oliy o'quv yurtlariga hujjat qabul qilishda o'quvchidan bilim sertifikatlari talab etiladi. Yangi O'zbekiston universiteti o'quvchilarga ana shunday sertifikatlarga ega bo'lish imkoniyatini taklif etmoqda.
London'ning ETS kompaniyasi bilan birgalikda olib borilgan ko'plab muzokaralar natijasida universitetimizning uzluksiz ta'lim markaziga TOEFL hamda TOEIC sertifikatlari berish imkoniyati berildi. Bu talabalarga nafaqat yurtimizdagi, balki xorijdagi ham nufuzli universitetlarga imtihonlarsiz o'qishga qabul qilish imkoniyatini beradi. Bundan tashqari universitetga tayyorlov kurslari ham mavjud. Ushbu tayyorlov kurslarida tahsil olgan o'quvchilar matematikadan SAT, ingliz tilidan esa TOEFL sertifikatlariga tayyorlanishadi, o'zlarining bilimlarini mustahkamlab borishadi. Ushbu markazimizda darslarimiz tayyorlov kurslarida universitetimizning yuqori salohiyatli professor o'qituvchilar tomonidan olib boriladi. Tayyorlov kurslarimiz 2 bosqichda amalga oshiriladi. Birinchi bosqich 4,5 oy bo'lsa, ikkinchi bosqich ham 4,5 oy davom etadi. Ushbu tayyorlov kurslarimizga hozirda qabul davom etmoqda. new.uz sayti orqali kirib, bemalol o'quvchilar qabul shartlari bilan batafsil tanishib olishlari mumkin. Ro'yxatdan o'tgan o'quvchilar uchun tayyorlov kurslarimiz keyingi oydan, avgust oyidan boshlanishi rejalashtirilgan albatta. Tayyorlov kurslarida tahsil olgan o'quvchilar sertifikat olish uchun, misol uchun TOEFL yoki SAT sertifikatlari olish uchun tayyorlanishadi. Ular nafaqat bizning universitetimizga, balki yurtimizdagi hamda chet eldagi universitetlarga ham keyingi o'quv yilidan topshirishlari mumkin. Mirzo Ulug'bek nomidagi ixtisoslashtirilgan maktab-internatining binosi dengiz sathidan 480 metr balandlikda joylashgan. Ushbu maktabni qurish uchun shaharning eng baland nuqtasi tanlangan va bu yerga ulkan o'quv teleskopi o'rnatilgan. Maqsad esa buyuk olim Mirzo Ulug'bekka munosib avlod tarbiyalashdan iborat. Mirzo Ulug'bek nomidagi ixtisoslashtirilgan maktabda matematika, fizika, informatika, astronomiya singari fanlar chuqurlashtirib o'qitiladi. Ushbu maktab respublika bo'yicha iqtidorli o'quvchilarni qabul qilish imkoniyatiga ega va ayni paytda qabul jarayonlari muvaffaqiyatli amalga oshirilmoqda. Nomidagi ixtisoslashtirilgan maktabi 6-sinf sinfini tugatib 7-sinf sinfga o'tgan o'quvchilarni qabul qiladi. Hozirgi kunda 20-iyundan 10-iyulga qadar qabul jarayonlari davom etmoqda. Bugungi kunga qadar 2077 nafar talabgorlardan arizalar kelib tushgan. Arizalarni talabgorlar ariza.pima.uz sayti orqali onlayn tarzda tug'ilganlik haqidagi guvohnomasi, 3x4 rasmi hamda baholash tabeli orqali yuklab jo'natishlari mumkin bo'ladi. Imtihonlar 2 fandan, ya'ni fizika hamda matematika fanlaridan bo'lib o'tadi. Ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi tomonidan ota-onalarga qulaylik yaratish maqsadida operatorlarimizga talabgorlardan kelib tushgan arizalarni kamchiliklarini bartaraf etish uchun qulayliklar yaratib berishgan. Endilikda operatorlarimiz tomonidan kelib tushgan talabgorlarning arizalarini kamchiliklarni to'g'rilash imkoniyatiga ham ega bo'lishdi. Hozirgi kunga qadar topshirgan arizalarimiz o'tgan yilgiga nisbatan 1.5 barobarga oshdi. Maktab va ilmiy tadqiqot institutlari o'rtasida hamkorlik aloqalari o'rnatilgan. O'quvchilar respublika miqyosida o'tkazilgan fan olimpiadalarida nufuzli o'rinlarni egallab kelishmoqda. Maktabimiz hududi fizika instituti, astronomiya instituti atrofida joylashgan bo'lib, bu institutlar bilan memorandum tuzilgan, aloqalar o'rnatilgan. Nafaqat bizning o'qituvchilarimiz, balki mana shu institutlarga chiqib, o'quvchilarimizga laboratoriya mashg'ulotlarini, amaliy mashg'ulotlarini olimlar tomonidan ham ko'rsatilib, darslar o'tilmoqda. Bu albatta o'quvchilarimizning kelajakda muhandis bo'lishlariga juda katta o'rin tutadi. Maktabimizda nafaqat ixtisoslik fanlari, balki ingliz tili fanini o'rganishga ham juda katta e'tibor beriladi. Agar bu o'quv yilida 38 nafar o'quvchimiz maktabni bitirgan bo'lsa, ulardan 33 nafari IELTS sertifikatlarini qabul qilib, oliy ta'lim muassasalariga, xorijiy ta'lim muassasalariga ham o'qishga kirishga muvaffaq bo'lishdi.
Joriy yilda maktab 2-chi bitiruvchilarini katta hayotga yo'lladi. Maktab bitiruvchilari ma'lum yo'nalishlarda oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun imtiyozlarga ega. O'quvchilarimiz ko'pchiligi bir necha oliy o'quv yurtlariga o'z bilimlari bilan kirish imkoniyatiga ega bo'ldilar. Bu albatta shu maktabning o'qituvchilari, fan o'qituvchilari, o'quvchilarining, ota-onalarining va albatta ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligining darslarga zamonaviy yondashuv bo'yicha o'tkazgan treninglari, seminarlari bunga yordam bermoqda va o'qituvchilarimiz tanlov asosida bu maktablarga qabul qilingan o'qituvchilarimiz albatta yuqori darajada o'quvchilarimizga bilim berishmoqda. Viloyatlardan kelgan o'quvchilarimiz yotoqxona bilan to'liq ta'minlanadi. Va bundan tashqari 5 mahal issiq ovqat bilan ham barcha o'quvchilarimiz, nafaqat viloyatdan kelgan, balki Toshkent shahridan ham kelayotgan o'quvchilarimiz ham mana shu imtiyozdan bepul foydalanishadi. Maktabga qabul jarayonlari samarali tashkillashtirilgan va ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi tomonidan yaratilgan maxsus tizimga ulangan. Assalomu alaykum, Mirzolbek maktabi eshitadi. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Sizlarda hozir bugungi kunga holat bo'yicha arizalar holat qanaqa kelib tushgan arizalar soni? Bugungi kungacha jami arizalar kelib tushgan soni 2080 tani tashkil qiladi. Shundan bugungi kunga 100 dan ortiq arizani qabul qilganmiz. Tahrirda ham bormi arizalar? Tahrirda ham bor, hozir 8 ta. Ularni ota-onalari bilan gaplashdik va muammolarni tez orada hal qilamiz. Rahmat. Yurtimizda nafaqat iqtidorli o'quvchilar, balki ijodkor yoshlarning sifatli ta'lim olishiga ham katta e'tibor qaratilmoqda. Ayni paytda ijod maktablariga qabul jarayonlari o'z nihoyasiga yetdi va maktab jamoasi imtihonlarga tayyorgarlik ko'rmoqda. Zero ijodkor yoshlarning ijod namunalarini baholash oson emas albatta. O'zbekistondagi ijod maktablarini dunyo bo'yicha analogi yo'q. Ijodkor bolalarimizni ham ijodini ham bilimini oshirishga xizmat qilish uchun tashkil etilgan maktablar. Hozirgi kunda respublikamizda 9 ta ijod maktabi bor va ularni ixtisoslashgan ta'lim muassasalari agentligi tizimida bosqichma-bosqich yilma-yil oshirish ko'zda tutilgan. Yaqin orada Buxoroda Abdurauf Fitrat nomidagi 10-chi ijod maktabi tashkil etilishi rejaga kiritilgan. Abdulla Qodiriy nomidagi ijod maktabining asosiy maqsadi jamiyatimizga nafaqat o'z tili va adabiyotini chuqur biladigan, balki bir nechta xorijiy tillarni hamda axborot texnologiyalariga oid bilimlarni chuqur egallagan kadrlarni yetkazib berishdir. Maktabimizda 7 sinfdan 11 sinfgacha ta'lim beriladi. Maktabda ona tili adabiyot fanlari xuddi xorijiy tillar singari ikkita guruhga bo'lib o'tiladi, ya'ni har bir guruhda 10 tadan o'quvchi ta'lim oladi. Bundan tashqari bizda matnshunoslik, nutq madaniyati kabi qo'shimcha fanlarimiz ham mavjud va o'quvchilarning shu sohalarga oid bilimlari yana ham kengaytiriladi. Maktabimiz o'quvchilari bugungi kunda nafaqat ona tili adabiyot, balki xorijiy tillarni o'zlashtirishda ham bir qator yutuqlarga erishib kelmoqdalar, jumladan xalqaro sertifikatlarni qo'lga kiritmoqdalar. Nafaqat IELTS, ingliz tiliga oid sertifikatlar, balki xalqaro koreys tilini bilish bo'yicha til sertifikatlar, bundan tashqari turk tili bo'yicha sertifikatlarni qo'lga kiritgan o'quvchilarimiz bugungi kunda maktabimiz nafaqat o'zbek filologiyasiga, balki xorijiy tillarni o'zlashtirishda ham bir qancha yutuqlarga erishayotganini ko'rsatadi. Maktabimizda o'quvchilar
ijodkorligini oshirish, ularni qo'llab-quvvatlash uchun turli xil ijod kechalari tashkil etiladi. Bundan tashqari doimiy ravishda yozuvchilar uyushmasi bilan hamkorlikda ustoz-shogird an'analari olib boriladi. Bundan tashqari maktabimizda har yili o'quvchilar ijodiy ishlari bo'yicha to'plam nashrdan chiqariladi. Bunda har bir o'quvchi o'zining ijodiy namunalari, hikoyalari, she'rlari bilan qatnashishlari mumkin bo'ladi. Maktabimizda aksariyat fanlar chuqurlashtirilgan holda o'rgatiladi. Bundan tashqari dars mashg'ulotlaridan keyin zamonaviy to'garaklar, ijodiy to'garaklar faoliyat olib boradi. Jumladan, maktabimizda raqamli dizayn, grafik dizayn to'garagi bor. Bundan tashqari o'quvchilarimizga ijodiy tomondan ko'maklashish hamda iqtidorlar ustida ishlashga sharoit yaratish maqsadida ijodiy to'garaklar ham faoliyat olib boradi. To'garaklarimiz o'quvchilarimizdagi kreativlikni, ulardagi ijodkorlikni rivojlantirishda o'zini katta ahamiyatiga ega. Bizning raqamli san'at to'garagimiz 2 yildan buyon o'z faoliyatini yuritib keladi. To'garagimiz davomida o'quvchilarimiz tasviriy san'atni turli xil yo'nalishlarida, turli xil janrlaridan tashqari, yangicha bugungi kundagi kompyuter texnologiyalaridan ham foydalanib, o'z ijodiy asarlarini yaratishadi. O'quvchilar o'zlarini ichlaridagi g'oyalarini qog'ozlarga tushirish orqali o'zlari o'qigan turli xil badiiy asarlarini tahlil qilishlari yanada yaxshiroq yuzaga chiqadi. O'qigan asarlarini, personajlarini o'z qo'llari bilan o'zlari tasavvur qilgan shaklda ularni tasvirda ifodalashlari ham mumkin. Maktabimiz o'quvchilari asosan dizayn hamda miniatura yo'nalishlariga juda ham qiziqishadi. Bundan tashqari kitob grafikasi yo'nalishida ham o'zlarini yozgan asarlariga yoki bo'lmasam turli xil o'qigan badiiy asarlariga o'zlari illustratsiyalar ishlab, kitoblarda ham chop etishgan. Ijod maktabiga imtihonlar 3 bosqichda amalga oshiriladi. Birinchisi bu yozma ish, ikkinchisi og'zaki suhbat va uchinchisi test. Ya'ni bu yerda bolaning intellektual salohiyatidan tortib, ingliz tili, ona tili, adabiyot yo'nalishi bo'yicha ham testlar beriladi. Birinchi bosqichdagi yozma imtihonda biror bir rasm taqdim etiladi va shu rasmga qarab bola esse, bayon yoki biror bir hikoya yozib berish kerak bo'ladi. Bunga 1 soat vaqt ajratiladi. Ikkinchi bosqich esa bu og'zaki suhbat bo'ladi. Uchta mavzu beriladi. Bola bir mavzuni tanlaydi va shu mavzu yuzasidan gaplashiladi. Va albatta bola o'zi ijodkor bo'lsa, unga ham qo'shimcha ravishda portfoliosiga 10 ball beriladi. Ya'ni bola o'zi she'r yozsa yoki hikoya yozsa yoki ijodkorlik sohasida, aynan nasrda, nazmda emas, raqsda deylik yoki rasm, rang tasvirda yoki jurnalistika sohasida o'zini biror bir ilk qadamlari bo'lsa, unga ham qo'shimcha ball beriladi. Va uchinchisi bu 15 ta test savol ona tilida, 15 ta test savol adabiyotdan va ingliz tili intellektual savollar, ya'ni IQ'sini biladigan savol-javoblar bo'ladi. Bu test tarzida olinadi. Uchala bosqichda bola qatnashadi va umumiy oxirdagi summasiga, ya'ni yiqqan balliga qarab kirish kirmasligi aniq bo'ladi. Ijodni baholashdan qiyinroq ish vazifa bo'lmasa kerak. Shu jihatdan ham yozma ishlarimizda parametrlar ishlab chiqarildi. Bolani so'z boyligi, misol tariqasida 2 ball. So'zni to'g'ri qo'llay olganligi 5 ball. Aforizmlardan ishlatilgan 8 ball va mana shu umumlashgan balli oxirida 50 ballga borib beriladi. Uni orfografik xato qilish qilmasligi, stilistikani ishlatilishi, esse va bayonni to'g'ri qo'llay olishi shunga o'xshagan punktlar bor. Ya'ni og'zaki suhbatda ham aynan shu sohalarga, aynan shu parametrlarga e'tibor beriladi. Yurtimiz aholisi o'rtasida ixtisoslashgan ta'lim muassasalari tizimidagi ta'lim maskanlariga nisbatan qiziqish kun sayin oshib bormoqda. Ta'lim sifatining oshishida shubhasiz agentlik xodimlari hamda maktablarda faoliyat olib borayotgan fidoi o'qituvchilarning mehnati mujassam. Bir misol tariqasida aytadigan bo'lsam, prezident maktablarimizga o'tgan yili aynan mana shu 14 ta maktabimizga 41 ming ta hujjat kelib tushgan bo'lsa, bugungi kunda esa bu yilgi hisob bo'yicha 57 mingga yaqin hujjat topshirilgan, ixtisoslashtirilgan maktablarimizni ham oladigan bo'lsak, o'tgan yil aynan 5-7 sinflarimizga 40 mingdan oshiq hujjat topshirilgan bo'lsa, bu yil 100 mingdan oshib ketdi hujjatlar ko'lami. Va xuddi shunday Toshkent shahridagi 3 ta tayanch ixtisoslashtirilgan maktabimizga o'tgan yil qabul jarayonining oxirida 12 mingdan oshgan bo'lsa, bu yilgi hisobda esa mazkur ko'rsatkich 16 mingdan oshib ketdi.
Ya'ni hali bu tayanch ixtisoslashgan maktablarimizga hujjatlar qabul vaqti davom etyapti. Bu degani shu hujjatlar qabulining yakuniga qadar bu 3 maktabning o'ziga 20 mingdan oshiq hujjatlar kelib tushishi kutilyapti. Xalqimizning farzandiga bo'lgan e'tibori kuchayib bormoqda. Yildan yilga farzandini prezident maktablariga o'qitish yoki ixtisoslashtirilgan maktablarimizga o'qitish uchun ular 1 sinfdan boshlab o'zlarini farzandlarini tayyorlashni boshlayapti. Va shuning natijasida yildan yilga bu maktablarda o'qish istagini bildirgan o'quvchilar soni ortib bormoqda. Sifatli ta'lim. Bugungi kunda mamlakatimizda ushbu masalaga har qachongidan ko'ra ko'proq e'tibor qaratilyapti. Zero bugungi ta'lim kelajak mevasi demakdir. Dasturimiz orqali ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi tizimida faoliyat yuritayotgan ta'lim maskanlarining qabul jarayonlari xususida so'z yuritdik. Ko'rsatuvimizning kelgusi sonda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.